Do'stim, ushu oladi, ushu bilan. Ushu bilan shug'ullanadi. Ushu bilan. Ko'rganlar mana. Toqqa kelgandan keyin shu ushu bilan shug'ullanish kerak, jang usullari bilan. Mana shunday hukm deb boshlayman. Ana do'stim. Sportsmen do'stim borda. Endi mana tog'larga qarab shug'ullanyapti-da endi. Ha, tog'larga qarab. O'qiyapti-da. Bolalar o'qisa tog'larni. Tog'lar o'qiyapti. Hammangni zabt etaman deyapti. Ha. Kung fu ustasi. Ichki xotirjamlik. Ha. Biz yotibmiz. Bunaqa qilib yotibmiz biz. Biz shunaqa qilib dam olamizda. Dilmurodjon anaqa qilib dam oladi. Ha, boringizga shukur do'stim.